Farklarda ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi, chunki juda ham nozik, tez ketishi mumkin. Endi mana avvalgi ekkan tuprog'imizdagi tuxumimiz hali turibdi. Hozir oy, tushib ketaman deb turibdi. Juda ham yengil. Juda ham yengil. Ichida hech narsasi qolmagan. Faqat po'sti. Lekin hozir yorib ko'rsatgim kelmayapti-yu. Juda yengil. Faqat po'stlog'i qolgan deb o'ylayapman. Ichida hech narsasi yo'q. Endi juda ko'pchilik aytishi mumkin. Mana butun tuxum turibdi-ku. Hech narsa bo'lmadi-ku deb. Yo'q. Qandaydir mana bu postidan bo'lsa ham qandaydir ichidagi anaqalari chiqib ketgan. Ichidagisi lekin yorib ko'rsatsammi? Hozir hidi chiqqan. Mayli. Yorib ko'rsataman. Portlab ketdi. Mana. Tezda chiqarib tashlayman.